Бисмиллах рахмон рахим. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turgan barcha do'stlarimizga mana shunaqangi inomarkalar nasib qilgan holatda ushbu videoni boshlaymiz. Allohdan so'raydilar do'stlar, Allohga oson. 2024-yilda O'zbekistonimizda o'zbek xalqi uchun juda ham ko'plab quvonchli xabarlar bilan boshlandi. O'zlardan qolar gap yo'q. Birinchidan, GM avtomashinalarining polni bozordagi narxlari tushib ketdi. Ikkinchidan do'stlar, mana bunaqangi mana ko'rin turibdi. Mana bunaqangi mashinalar taxlanib ketdi. Inomarkalar ham o'tmayapti do'stlar, GM mashinalari ham o'tmayapti. Xuddi shunday do'stlar, mashinalardan biri bo'lmish BAF Toshkent Motorsga kelgan jigarlar, o'zlardan qolar gap yo'q. Bularni bir partiyasini уже sotib tugatganmiz. Hamda odamlar orasida talash bo'lib ketgan. Xudo xolosa bugun Toshkent Motors mehmonimiz Umida opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Mahmudjon, o'z kanali obunachilar Mahmudjon, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ha, albatta, bizning o'sha tamojniga uzoq kutilgan, ya'ni BAF Comfort mexanika va luxury variantlari kirib keldi. Hozir biz sizlarga yana qisqacha ular haqida ma'lumot berib o'tamiz. Hurmatli vatandoshlar, ushbu videoni oxirigacha ko'rishlar tavsiya qilaman. Sabab sizlarga yoqadigan mashina ikki xil pozitsiyasi kirib kelgan va ranglari ham o'sha qorasidan oqdan kirib kelgan. Ko'rib turgan bo'lsangiz, ancha mana do'stlar, shu yerda o'zida bor bir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ta mashina turibdi. Undan tashqari nariga asosiy bazamizda ham bor. Sizlardan videoni boshlab bizdan like bosib qo'yishlaringizni so'rayman. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Opa, nima qildik? Boshladik mavzuni. Boshladik. Qaniladi, ICL-imizda mana oq qora ranglari turibdi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Deyarli BAF mexanikamiz, komfort mexanikamiz, ya'ni kapitanskiy sideniye bo'lib, ozgina farqi bor bugungi kelgan partiyada. Ya'ni komfort mexanikamizda ham tumanli fara bor. Oldingi partiyalarda yo'q edi. Aha. Va eslatib o'tamiz, oldingi partiyalarda ozgina kamchiliklar bo'lgan edi. Hozirgi partiyalarda esa kamchiliklarni bartaraf etib, mana zo'r qilib, mana zakaz qildik, mana keldi. Mana hozir bo'lmasam komfort mexanikadan boshlab obzor qilib beraman. Ko'rib turganingizdek, oldi oblisovkasi nikelli bo'ladi, nirjavika bo'ladi bu. Navy yozuvi, ya'ni BAF kompaniyasining yozuvi. Bu BAF kompaniyasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bu kompaniya Xitoyda birinchilardan bo'lib vayenni mashina ishlab chiqargan kompaniya bo'ladi. Ular Beijing bilan samesni ishlaydi, Beijing kompaniya bilan. Ko'rib turganingizdek, bu 2 atmosferni bo'ladi. Buni motori MPI bo'ladi, ya'ni propan metan ham tushadi. 144 ot kuchiga ega 9 mestali BAF mexanika, komfort mexanikamiz. Bemalol buni B kategoriya bilan haydasangiz bo'ladi. B kategoriya bilan 9 kishilik avtomashinani bemalol haydasa bo'laveradi. Albatta, haydovchini hisobga olmaganda 8 ta o'rin hisoblanadi. Chunki haydovchisiz mashina yurmaydi. Конечно, конечно. Bir turga kiradi. Aha. Opa, buni ot kuchi qanaqa, motorlarini holati qanaqa, shu haqida ma'lumot bersangiz. Motorlari 2 atmosferli motor bo'ladi. Aha. Ot kuchi 144. Xo'p. Так, oldida 2 ta dvorniki bo'ladi. Aha. Ichida так, bu bunda bezkluchovoy dostup yo'q. Xo'p. Buni ichlarini hozir ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana diskachalari, balonlarini ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Salonlar ukam deganlarga, mana jigarlar sizlarga salonlari. Bemol murojaat qilasizlar. Birinchi o'rinda eshiklarimiz afishkalari, sentr zamok do'stlar, polni elektronik ko'tara tushirgich do'stlar, ko'rib turganlardek, salon sideniye umuman boshqa dunyo. Monitorlarini qaranglar, bu jonivorni jigarlar. Orqa tomon sidenlari ham shundoqini o'tirganlarda quchoqlab oladi do'stlar. 2 port USB kabellari, polni nimas, konditsionerlari, ular do'stlar, klimat kontrol hamma-hammasi bor akalar. Albatta, ABS tormozi ham bor. Balon razmerlari 16 razmer bo'ladi. Aha. Ko'rib turganingizdek, faqat bu barabarlik bo'ladi. Buni diskasi yo'q. Mana do'stlar, ko'ringlar. Saka diska o'zini zavodskoy BAF razmerlarini Umida opa aytdi. O'zbekiston yo'llariga moslashuvchi, xudo xolasa. Ha, moslashuvchi. Xo'p. Ichlarini ochib ham bitta ko'rsatib o'tamiz motorlarini. Mana ko'rib turganingizdek, 2 atmosferli bo'ladi. Sepli bo'ladi remeni. Aha, aha. Mana do'stlar. Sep bo'ladi, chunki sep juda ham ko'p mijozlar sep holida. ABS tormozlari bor dedim. ABS EBD tormozlari bor. Sideniyasida lekin faqat Abdubaba grefi yo'q. Tushunarli. Akalar, murojaat qilasizlar, qor rangini sizlarga ko'rsatyapmiz. Ana endi bitta salonini ichlarini bitta ko'rsataman sizlarga. Sideniyalar holatlari. Ko'rib turganingizdek, kapitanskiy bo'ladi. Chiqorlari mana chiroyli choklar bilan yurg'izilgan, ya'ni o'sha mexanika bo'ladi sideniyasi. Ana tali bo'lib holatlarini. Konditsionerlarini ana ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Har bitta sideniyaning tepasida konditsionerlari mavjud. Orqa tomonlari chi, Umida opa, orqa tomonlari. Orqa tomonlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bagajniklari ham bor. Misol bagajniklari
Mana orqasida zavodsko kamerasi bor. Aha. Так, uchta patroniklar bor past qismida. Va mana ko'rganingizdek, salonlari qanaqa? Mana salon buni bu sideniyasini olib tashab, hattoki yuk tashisa ham bo'ladi. Ko'rib turganingizdek. Past tomoni do'stlar mana. Ko'rib turganlardek holatlar. Hurmatli vatandoshlar, bu mashinani bemalol olib ketishlar mumkin. Hozirgi kunda narxi qanaqa bo'lyapti, opa? Narxi haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsam, bu Sib Tashkent narxida olib ketiladi. Sib Tashkent narxida bu 17500 общий hisoblaganda, rastamoshkalar bilan hisoblaganda 26000 dollarga aylanyapti. Ko'rib turibsiz, turibdi tamojniy skartimizda va biz o'zimizdan deklarantimiz yordam beradilar rastamoshka qilishga. Agar qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa, batafsil pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishadi va men Sib Tashkent haqida ma'lumot berib o'taman. Gap yo'q. Hurmatli akalar, bemalol murojaat qilasiz. Yo'q, 55 bo'ladi. Qarang, marka necha markali mina quysa bo'ladi buni? 92 benzin bilan yuradi bu. 92 benzin bilan do'stlar. Da, 92 benzin bilan yuradi. Endi 80 benzinni men tavsiya bermayman, 92 benzinni tavsiya beraman bularni. Metan propan gazlarigachi. Albatta, chunki MPA bo'ladi bularni motori. Ya'ni metan propan bemalol o'rnatsa bo'ladi. Va avtomatida ham xuddi shunaqa, metan propan o'rnatsangiz bo'ladi, lekin ko'pchilik propan o'rnatadi. Aha. Ya'ni bav luxurimizga, hattoki bunga ham. Gap yo'q, tushunarli. Gap so'zi yo'q do'stlar, bemalol murojaat qilasiz. Siz eshigida stopi bor, ya'ni yopilib ketmaydi. Ya'niki o'sha tepa qiyaliklari turganda mashina o'zidan o'zi eshigi damazlar singari sharaxlab ketmaydi. Albatta. Holatga qarab eshiklarni ham yopsizlar bo'ladi jigarlar. Qop-qorasidan so'raganlarga bemalol murojaat qilasizlar, qisqa muddat ichida olib keta olasizlar do'stlar. Aytgancha buni mexanikani nafaqat qora, balki oq ranglari ham bor sotuvda. Qarang, hozir kelsa naqd pul bilan kelsa qancha muddat ichida olib chiqib ketadi? Ko'rib turibsiz, tamojniy skartimiz tayyor turibdi. O'sha rastamoshka jarayonlari ozgina o'sha davom etib, shu bir kun ichida olib chiqib beramiz ularga tayyor holatda. Bunisi qanaqa endi, opa? Bunisi esa full pozitsiyasi, eng oxirgi luxury varianti bo'ladi. Buff eng full luxury varianti. Da, jigarlar oppoqdan sizlarga. Aha. Luxury varianti bu oldilari led fara bo'ladi buni ham. Bav mana yozuvi turibdi. Oldi buni ham nikelli bo'ladi, aplisovkasi, nerjavika bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, tumanli farasi bor. Xo'p. Hattoki mexanikada ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Bunda ham tumanli fara bor. Oldingi mexanikalarda komfort mexanika tumanli fara yo'q edi. Bunisida bor. Endi balon razmerlari ko'rib turganingizdek 17 razmer bo'ladi, diskali bo'ladi. Baloni diskali bo'lib turib, ko'rib turganingizdek BMW yozuvlari tayyor turibdi. Va oynasida ikkita bokovoy oynasida bu narsani aytib o'tganmiz, spiralchasi bor. Mana oynani spiral, ya'ni qish kunida muzlab qolmaslikka yordam beradigan narsasi bor. Tushunarli. Yomg'ir, qorda do'stlar, qup-quruq turadi. Albatta. Va bunda eng qimmat narsa bor, ya'ni bu belgisi ключевой доступ, ya'ni start stop knopkasi bilan kalitsiz yoqsa bo'ladi. Aha. Bitta eshigida belgisi ключевой доступ bo'ladi buni. Ya'ni shoferni eshigidami? Albatta, shoferni eshigida. Bitta ko'rsatib qo'yaylik jigarlar. Hozir sizlarga mana opamiz aytgandek, bes ключевой доступ shoferni ko'rib turganingizdek, bes ключевой доступ bitta eshigida bo'ladi faqat. Mana do'stlar, salonlarimiz ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Ko'rib turganingizdek, ha, koja plastmas bo'ladi. Shalka sistemasi akustikaga yordam beradigan, mana oynalarini upravlash qiladigan knopkalari, ichki anaqadan, mana bu yerga shu butilka, bu narsa baklashkani qo'ysa bo'ladi, stakanchi qo'ysa bo'ladi, bu yerda yana bitta qo'shimcha kolonkasi bor. Bu akustika sistemasiga yordam beradi. Xo'sh, rullari multirul bo'ladi. Rullarimizni ham do'stlar, hammasini ko'rsataman sizlarga. Eng qizig'i bu jigarlar, sizlarga yoqadigan avtomat korobka ko'rib turganlaringiz. Ko'p insonlarni talablariga binoan mana olib kirdik. Rullari multirul bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, start stop knopkasi bor. Parkovka, avtoholti bor, pastakanchiklari bor. Bes ключевой zaryadkasi bor. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar holatini. Bespravodnoy zaryadkasi bor demoqchiman. Mana barchasi bor. Barlari ham katta deganlar, ko'rib turganlar. To'rimizda bosinchi to'rimizda opa. Bosamiz. Narginda. Bos. To'rimizni bossangiz menimcha olmasa kerak. Ha, da. Men qo'rqaman bosishga. Qarang. Ahmadjon, siz ko'rsatib o'taman. Bu yerda konditsioneri ko'rsatgan knopkachalarida konditsioner ko'rsatilgan. Ya'ni konditsionerini yon tomonidan to'g'riga ursa ham, qilsa ham bo'ladi. Upravlyatsiya qilsa ham. Upravlyatsiya, ya'ni boshqarish. Boshqarish do'stlar. Pastdan istadigan qilib qilsa ham bo'ladi. Ya'ni bu yozda sovutib beradi, qishda esa isitib beradigan sistemasi bor. Так, ABS, EBD tormozlari bor, lekin sideniya abagrefi yo'q. Tushunarli do'stlar, o'rtamonlarini ham mana ko'rilyapti. Oldi tarpetkasi koja plastmassa bo'ladi.
дефлекторлары бар, мана көріп тұрғаныздек. Не апыл? Орқада мана етті общий сақсы сиденья, қайда өчір ұсап көмейін сақсы сиденья болады, көжірлі салон болады. Достар, яны бітінерсе, хатта ке мана әчкейлерді солыш үшіна мақсус жойларды бөйгенсілерге бағ, жігерлер, бетоша плафонлары айтыс тұрғандек, бей хижолат телефон қысылар, яны әм толық малыматлар берілер. Ани енді салон қысымыға отаман жігерлер, сәрге, салонлары өкем дегенлерге, бұ ұже башқача, капитанский сидене айтып отырғандек, орғатамонлар ем көрекен бұсылар, оша климат контролды башқарышлар ем барды орттамонда тұрыпты жігерлі. Ва даже 100-би зарядник портларыны хам көрішілер мүмкін достар. Да, бар, пастаканчиклар ем бар. Пастаканчик шаптамонды достар, орғатамонда ем худ дүшін де жігерлер, машинаге. Бұны апресовкасына көпчілік Toyota Alper көкедензі машинеге оқшытады, хақиқаттанам шынақа оқшиды. Бұны қазір нема десам екен. Көріп тұрғаныңызды мана сиденьялар механика болады, көжінің салон болады, көжі, мүнген мәді самге. Чехол кейдіріп шарты емес, достлар. Подлоконниклары бар, мана чүріп, бемалол, кет шығырады. Гәп ек. Орқа қысымыды бұны ойнасыны ұстадыған спиральчелары болады, ба орқасыда дворник кейін бар бұна. Нені өсі? Лакшери вариантады. Достар, көріп тұрған болсайлар, өткен сәварге партиямыз ұшпы машиналар талаш болып кеткен. Имкан қадар тезірақ қаракат қалайлар, автомашинаны алып кетейлер. Яны әм толығы малыматы мақшы болсайлар, номерлерді қолдырамен сәлерге. Бейм олол, Үмид апа ва башқа апаларымыз, әкаларымыз сәлерге толығы малыматларыны берады мағамасы ел. Алдыңгі партияларды әзгені кәмчілейлі бөгенді, қозгі партияды Hozirgi paytda mana ko'rib turganingizdek oq-qora ranglari kirib keldi. Talablarga binoan ko'pchilik buni luxury'ni va o'sha komfort mexanikani ko'proq xohlashdi, ko'proq so'rashdi. Shuning uchun biz ulov uchun olib kirdik. Muxlislarimiz sizga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Buni bemalol SIP Tashkent narxida xarid qilsangiz bo'ladi. SIP Tashkent narxini hozir eslatib o'taman. Obshi hisoblaganda 28300 bilan bemalol tamojni skatimizdan olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Eng fulini. Eng fulini. Zani deklarantimiz bunga yordam beradilar. Yana bitta narsa, opa, mo leasing, avtokredit deganlarga bosh to'lov bilan qilsa bir olib ketsa bo'ladimi, nima deysiz? Albatta, SIP Tashkentda ham avtokredit qilsa bo'ladi. Ya'ni bu valyutni kredit deb hisoblanadi. Aha. Valyutni kredit qilib chiqasa bo'ladi. Necha pul primerni bosh to'lov qilsa bo'ladi, opa? Boshlang'ich to'lovi 17000 dollar bilan chiqadi, ya'ni ular o'sha o'zligi bankda tushuntirib beriladi, o'zlarini o'sha SIP Tashkent Toshkentgacha bo'ladigan o'sha summasini hisoblab, bu yog'ini o'zi o'sha valyutni kredit qilib berishadi-da. O'sha banklarga murojaat qilishadi, banklarda SIP Tashkent agar krediti bo'lsa, bemalol qilib beriladi. Hozirgi kunda hattoki JM mashinalarni ham SIP Tashkent narxida olishayotganlar bo'yapti. Ya'ni valyutni demoqchiman, valyutni kredit qilib olayotgan bo'yapti. Umid apa, nechta layk yig'ilsa, yana yangiliklarni bo'lishamiz obunachilarga, hech kim ko'rmaganida. Albatta, qancha ko'p layk yig'ilsa, 5000 ta layk yig'ilsa, albatta, hech kim ko'rmagan ajoyib funksiyalar haqida ham gapirib o'tamiz. Gap yo'q. Do'stlar, ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar, e'tiborlar uchun katta rahmat. Sizlarga naqd pulga mana 28 ming so'm. 28 000 dollar, adashdim ustad, 28 000 dollar eng puli va bunisining pulini qancha dedingiz? Bunisi 26 000 bilan chiqadi. 26 000 bilan do'stlar qorasi chiqadi, murojaat qilasiz. Negativchilar, sizlarni ham fikringizni inobatga olamiz, chunki negativ bo'lmasa o'sh bo'lmaydi. Agar kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz, harakat qilamiz, batafsil ma'lumotlarni berib o'tishga, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, batafsil ma'lumotlarni olasizlar. Gap yo'q opa, rahmat katta. Do'stlar, nomerlar qoldirilgan ekranda, albatta like bosib kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin, bosaverasizlar.